Qarama ko'zlarimga, tinglama so'zlarimni, endi hech narsa kerakmas menga. Bugun yolg'izlik menga afzalroq, aytsam senga, hamma narsadan men charchaganman. Qani endi mumkin bo'lsa unutsam seni, yurakdan yulib tashlasam bu sevgini. Qanday endi bu azoblardan ozod etsam?